Komfort mashinamidi? Ha, komfort. Hech bo'lmasa konditsioneringizni yoqib bering. Yo, bu konditsioner ishlamaydigan komfortda bu. Maylimi, зарядка sidan foydalansam. Зарядка ham ishlamaydi. Nima ishlaydi bu yerda? Men ishlayman xolos. Bitta itdek men ishlayman bu mashinada. Boshqa narsalar ishlamay qo'yadi. Kuychalar yurakmi bu? Sevgidan darakmi bu? Kuychalar yurakmi bu? Sevgidan darakmi bu? Yor kelar malakmi bu? Qizmi bu, kiyikmi bu? Yor kelar malakmi bu? Qizmi bu, kiyikmi bu? Qoshlari misli kamon, ko'zlari izlar qurbon, yetolmay dilda armon. Qizmi bu, kiyikmi bu? Husniga to'yolmaysan, umiding uzolmaysan. Ha? Nimaga chegarada to'xtab oling? Nimaga? Yo'q, mana shu. Ya bu ertaroq tushib qolsangiz 100 000. Oxirigacha borsangiz 10 000 so'm beraverasiz. Yuraveraymi?